1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 28, 56. Xullas, общий 22 metr. Bunaqasiga bo'lsa 1, 2, 3, 4, 23 metr, do'stlar, 22 metrga 23 metr. Общий kvadrati 517 kvadratga konteyner mahsulotidan, do'stlar, bir haftada tomini yopib berishdi andijonlik usta akalarimiz. Ko'rib turganlaringdek, do'stlar, o'rtalariga baquvvat qilib xarlarigacha tashlashgan. Bundan tashqari ustidagi tunukasini ham mana shovqindan bilsalaring bo'ladi, yopib berishyapti. Videomizni oxirigacha tomosha qiladigan bo'lsalaring, do'stlar, narx navosi, kvadrati, O'zbekistonda qaysi nuqtalarigacha xizmat ko'rsatishadi, Yorqin akamdan to'liq ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum, Yorqin aka. Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, aka. Aka, rostdan bir haftada bityaptimi ishi? Hozir bir haftada bitkazib berdi. Bir haftada bityapti. Bir haftada tayyor qilib berdi, aka. Hey, gap yo'q. Tunukasini ham o'zingiz yopib beryapsiz, aka. Tunukasi ham mana, aka, qatilayotgan jarayonlari tasirab qatilib beryapti, tezlashtirib, aka. Do'stlar, mana живой kadr bemalol ko'rsalar ham bo'ladi. Usta akalarimiz xizmat qilishyapti, xudo xohlasa. Bir haftada mana shu, do'stlar, tayyor nol bo'lgan tomini yopib berishyapti. Yorqin aka, endi, aka, profilni qalinligi qanaqa, nechiga necha profillar ishlatilgan? Bundan tashqari, haqiqatdan, aka, mana shu uzunasiga 25 metrgacha без ustun yopib bera olasizlarmi? Shuni bir Yopib qator beramiz. tushuntirib bersangiz. 200% uzunasi eniga 25 metr joyida bemalol yopib beramiz. Без стойка, aka. Без стойка. Mana стойка xorish shart emas, aka, 25 metrda o'tkazdik. Biz garantiya 200% beramiz, aka. Ey, Aka, gap yo'q. materialimiz konteyner, qo'lbola temir, aka. 1.8 bo'ladi, aka, стенка si. 1.8 стенка si. 4 ga 5 temirimiz bo'ladi, aka. Xuddi mana shu holatda ko'rib turgan holatlarda bo'ladi, aka. Bu hozir, aka, A ko'rinishda yopilgan. Xohlasa, aka, bir склад, xohlasa arka ko'rinish, farqi yo'q. U Farqi mijoz yo'q, aka. talabiga qarab turadi. Farqi yo'q. Bu klient qanday zakaz qilsa, biz ana shunday yopib beramiz, aka. Hey, gap yo'q. Endi, Yorqin aka, qarangda, kommentariyada bitta savol bo'lyaptiki, misol, buni kvadratini biz qanaqa qilib chiqarib olamiz? Kvadratiga monchadan monchagacha deyishyapsan, deyishyapti. O'shani qisqacha tushuntirib beraylik. Do'stlar, qaranglar. Yeringizni quruq maydoni bo'ladi-ku. Pastdagi maydonni kvadratga qarab turib tomniki chiqariladi. Mana uni, mana bu tomoni kichkina, bu tomoni katta bo'lyapti. Bunaqa qilib kvadrat chiqarilmaydi. Chiqarilmaydi. Bir xilgina o'ylayapti ekanda, misol, 100 kvadratli joyda bunaqa katta, bu A ko'rinish katta bo'lganligi uchun 300 kvadratdan o'tib ketadi, yo qimmat tushadi deb o'ylaydi. Yo'q, O'zi unaqa emas. aslida bunday olib qarasangiz, do'stlar, xizmati uzoq bo'ladi. Yonmaydi, hech narsa bo'lmaydi, baquvvat narsa bo'ladi. Почти bir xil tushadi, to'g'rimi, aka? To'ppa-to'g'ri. Odamlar, to'g'risi, mana shuni kalkulyatsiyasini to'g'ri qilisholmayapti. To'g'ri. Hozir bu joyga, aka, necha puldan qilib berilgan? Aka, bu yerimiz 160 ming so'mdan tushdi. Nimaga? 160 ming so'm. Sababi devorlari borda, aka. Quruq yer emas, aka, devorlarni urib qo'ygan uchun o'rtaga xoriq, bir qator xori стойка larni qo'yib berdi, aka. 160 ming so'mdan kvadratiga tushdi, aka. Kvadratga 160 mingdan. Общий 517 kvadrat, aka, 80 million so'mga savdomiz bo'lgan. 80 millionga договор bo'lgan, общий 517 kvadrat. 517 kvadrat. Adashmasam, gilam sex deyapti. Ha, gilam, aka, tadbirkor ekan, gilam ishlab chiqaramiz dedi. Shuga qilib, chiroyli qilib yasab, bir haftada bitkazib berdi, aka. Bir haftada, do'stlar, ko'rib turganlaringdek bityapti. Endi, aka, qarang, o'zi necha puldan boshlanadi, necha pulgacha? Aka, 150 ming so'mdan 220 ming so'mgacha kvadratini, aka. Kvadrat Ha. 150 mingdan 220 minggacha. Hozir meni ham o'zimga ko'p telefon qilishadi. Nimaga biz kvadrati ikki xil desa, aka, quruq yerga, aka, mana стойка xorilar o'rnatib qilamiz, aka, ikki tomonga стойка xori qilib o'rnatib beramiz. Ana shu 220 ming so'mgacha o'zimiz hisobimiz chiqaveradi. Juda tushunmagan joyga telefonda tushuntirib beramiz o'zimiz, aka, hamma yo'lda. Keyin, aka, yana bitta narsa aytdingiz. Biz kvadratiga 150 mingdan 220 minggacha dedik. Shu narxni ichiga biza mana olib kelayotgan xomashyomuz ham, usta haqqimiz ham, bundan tashqari o'sha болгарка toshimiz, сварка apparatimiz uyda egasiga tegmaymiz. Tegmaymiz. Bizga faqat bitta tokini tortib beradi и ustalarga обед qilib bersa bo'ldi. Uzoq Bo'ldi. joy bo'lsa, yotoq joyi. Yotoq joy qilib beradi. Qolgan narsani hammasi narxni ichiga kiradi. Aka, vodiy bo'ylab, aka, bizda qulayliklarimiz bor. Vodiy bo'ylab o'zimiz sexda yasab olib borib beramiz, sharoiti bo'lmasa, aka. Ha, ha, ha. Tog'dan Toshkent, mana voha taraf, Toshkent taraflariga, aka, iloji joyda obyektni o'zi tayinlaymiz. Nimaga uzoqlik qiladi, aka, To'ppa-to'g'ri. katta firmalarga zakaz tushib qoladi, aka. Shuni endi olib borishlar muammo bo'lib qoladi, aka. To'ppa to'g'ri. Keyin yana bir tarafi, aka, kelamizda o'zimiz vodiy sexda tayyorlasak, olib kelamiz, 2-3 kunda o'rnatib, установка qilib, bitirib chiqib ketamiz, aka. Bitirib chiqib ketdilar. Ha. Ya'ni siz aytmoqchisizki, bunaqa devor bo'lmasa, noldan turgan joyga ham ko'tarib beraverasiz. Ko'tarib beraveramiz, aka. Aka, bundan tashqari yana nimalari bo'ladi, aka? Misol, mana hozir qarang, bu yerga sex qilib beryapsiz, a? Sex. Yana qanaqa joylar qilib beraverasiz, aka? Aka, bizda ko'p narsalar qilinadi, aka. Mana hozir kottejni o'rtalari boru, kottej, mana kottejni o'rtalarini yopib beryapmiz, aka. Keyin katta katta to'yxonalarni ustini yopib beryapmiz, mini stadionlarni ustini arka qilib yopib beryapmiz. Парник quramiz, aka, gektar gektar парник lar qurib beraveramiz, aka. Endi xullas Shu konteyner mahsulotni nima kerak bo'lsa qilib beraveramizda, aka. Hammasi ketaveradi, ish Hammasi tanlanmaydi. ketaveradi. Yo'q, tanlanmaydi, Aka, keyin aka. yana bitta narsada, man o'tgan safar gaplashganimda aytdingiz, aka, agar uyda tomini yopish kerak bo'lsa, tomni yopib beraman, qo'rqmay, loy bossa bo'laveradi, Bemalol, aka. ko'taraveradi. 20 santimetrgacha javobgarligimiz bor, 200% garantiya beraman, aka. Yo'q. 200%. E, gap yo'q, 20 santimetrgacha bemalol loy bossalaring bo'ladi. O'zi profilda, do'stlar, baquvvatligini ko'rib turibsizlar, o'xshatish bas u haqiqatda. Mana стена si ham, do'stlar, qalin bo'ladi. Keyin yana bitta zo'r ma'lumot, do'stlar: konteyner mahsuloti, bilsalaring, buni сырьё si oddiy profil temirga qaraganda baquvvat bo'ladi, chunki bu narsa dengizda ko'p yuradi. Dengizda nima bor? Sho'r bor, do'stlar, tezda zanglatib yuboradi narsani. Shuni hisobiga konteyner dengizdan keladi, do'stlar, o'shani hisobiga сырьё si baquvvat bo'ladi bu narsani, chin profilga qaraganda baquvvat bo'ladi и profildan arzon tushadi. Arzon tushadi. To'g'rimi, aka? Xudo xohlasa, aka, xizmatlarimiz vodiydan, Toshkentdan, vohadan farqi yo'q. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston, narxlar o'zgarmaydi. Narxlar o'zgarmaydi. 150 mingdan 220 minggacha. Aka, narxlar o'zgaradi. Qanday holatda? Mana hozir mana, aka, to'g'risi, mana uni, aka, 150 ming so'mdan kvadratni kelishuvdik. Tunukani olib beraman, qotirib berib ketinglar bir yo'lda dedi. 10 ming so'mdan kvadratga qo'shilib qoldi. To'ppa to'g'ri. Если ani telefon qilib, anaqa joy tunukasini o'zim qotirtirib olaman desa, har bitta договор dan 10 ming so'mdan minus bo'ladi kvadratiga. Yo'q. Ha, 10 ming so'mdan minus qilib beramiz. Siz, aka, hozir faqat buni tomini bosib, undan tashqari tunukka, shifr olib bersa ham qilib berilaveradi. Ha, shu biz, aka, mana tunukaga yo shifrga tayyor qilib beramiz rahmat. Mana reykalari ham konteyner mahsulotdan, aka. To'ppa to'g'ri. Do'stlar, reykasiga ham e'tibor berasizlar. Har 60 santimetrga tashlaladimi? Nima deysiz, aka? Har 60 santimetrga. Har 60 santimetr, mana tunukaga moslab buni qo'ydik, aka. Har 60 santimetrga qo'ydik. Shifrga endi o'zlaringiz bilasizlar, aka. To'ppa to'g'ri. Mashinaga shifr qotirsa ham bo'laveradi. Саморез lar chiqib ketgani hozir baquvvat, o'ta baquvvat bo'ladi, aka. To'ppa to'g'ri. Do'stlar, faqat tomini o'zi bas, do'stlar, kerak bo'lsa tevasdan ham yopib berishaveradi. Xohlasangiz sendvichdan, xohlasangiz bunaqa qilib tunikadan ham yopib berishaveradi, xohlasangiz shifrdan. Bu mijozni talabiga qarab turib. Pastda nomerlarni qoldirib ketamiz, do'stlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekistonning qaysi nuqtasidan bo'lishingizdan qat'iy nazar borishadi, joyingizni o'lchashadi, ko'rishadi. O'zingizni talabingizga qarab turib, do'stlar, narx-navosini kelishib olaverasizlar. Eng zo'r tarafi, do'stlar, uzoq usta ishlatmaysiz. Mana shu joyi, mana 500 kvadratdan oshiq joyni ham bir haftada bitirib Bir haftada beryapti. Ya'ni bitirib berdi. nima degani, do'stlar? Ishingiz bir pasda bitadi, sifatli bo'ladi, baquvvat bo'ladi. Ertaga, do'stlar, bemalol qo'rqmasdan 20 santimetr, 50 santimetr qor yog'adigan bo'lsa ham ko'taradigan narsa bo'ladi. Egilmaydi, bel bermaydi, hech narsa bo'lmaydi, do'stlar. To'liq ma'lumot bo'ldi degan umiddamiz. Yorqin akam video pastda nomerlari bor, aloqaga chiqaverasizlar. Aytib o'tganimdek, O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatishadi. Narx-navosi, do'stlar, 150 mingdan 220 ming so'mgacha. To'liq ma'lumot bo'ldi degan umiddamiz. Sog' bo'linglar.